Qadirli tamaşaçılar, salam. Londondan BBC Uzbek kursatını başlayırıq. BBC yangiliklərini mən Luiza İskəndəri təqdim edirəm. Bugünkü mövzularımız. Dohadagi afg'onlar aro muzokaralar boshlanganiga qaramay Afg'onistonda zo'ravonliklar oshgan, ovoralar soni ko'paygan. Pokistonda COVID-19 pandemiyasi boshlangandan beri polioga qarshi emlash kampaniyasi ilk bor qayta yo'lga qo'yildi. Rusiyaning Siberiya hududidagi doimiy muzliklarning erishi va yer kurrasining iqlimi o'zgarishi haqidagi BBC xabarnigorining navbatdagi guzorishi. Afg'oniston rasmiylariga ko'ra, oxirgi oy mobaynida mamlakat bo'ylab zo'ravonliklar sur'ati oshgani va tabiiy ofatlar tufayli kamida 5000 oila uylarini tashlab chiqishga majbur bo'lishgan. Oxirgi 6 oyda esa uylaridan ajragan oilalar soni 28 ming. Mamlakat ichida ovora bo'lganlarning soni rasman 2 million deb aytilsa-da, bu son amalda anchayin yuqori ekanligi taxmin qilinadi. Zo'ravonliklarning kuchayishi esa Dohada boshlangan afg'onlar aro muzokaralar manzarasida kuzatilmoqda. Fozil Ahmad yolg'iz tafsilotlar bilan. Ulardan bir qatori esa mana shu so'nggi bir necha hafta ichida Afg'onistonning shimoli viloyatlaridan poytaxt Kobulga ko'chib kelishganlar. Bundan bir necha kun muqaddam Afg'oniston qochqinlar vazirligi muqobilida ular norozilik namoyish uyushtirib, hatto yordamlar bo'lmaganidan shikoyat qildilar. Ulardan bir tadodi biz bilan aloqa qurib, hozir o'ta og'ir ahvolda hayot kechirib kelayotganlarini aytdilar. Necha kun muqaddam Afg'oniston Ulusiy jirgasida qochqinlar vaziyati jiddiy muhokama etildi. Harchand Afg'onistonning shimoli viloyatlarida yordamchi tashkilotlar tomonidan ehtiyojmand kishilarga yordam tarqatish jarayoni ham boshlangan. Lekin bu qoniqarli emasligi aytilmoqda. Siz bu oxirga bilasizki, bu Qaysarga biroz urushlar bor edi ki, 300 familiyadan ko'ptar bejo bo'lgan edi. Bu familiya biz 111 familiyada survey qildik va 111 familiyaga mavodoy g'ayr-g'izoiy tarqatilgan. Inshaalloh bu yaqinga biz 250 familiyada zerdas olganmiz. Inshaalloh bu mavodlar mardim juma bozori uchun bu mavodlarni biz tarqatamiz va bu nimaga bizani sarparasi Mirvais Akram Kobuldan tashrif ketgan edilar, Foryobga va ko'rdilar mojirlarni nimalarni. Afg'oniston mudofaa vazirligining aytishicha so'nggi 2 hafta jarayonida Afg'onistonning qator viloyatlarida naqarorliklar avj olgan va Taliban o'z hujumlarini shiddatlashtirgan. Qatar poytaxti Dohada Afg'oniston davlati hay'ati va Taliban vakillari orasida muzokaralar davom etar ekan, hozirga qadar ham bu ikki tomonning aloqa guruhi bir to'xtamga kelisha olmagan. Bu 2 haftadan beri. Bu esa aholi orasida ham jiddiy tashvishlarni tug'dirgan. Rahmat yolg'iz edim. Pokistonda COVID-19 pandemiyasi boshlangandan beri ilk bor mamlakat bo'ylab polioga qarshi emlash kampaniyasi qayta yo'lga qo'yildi. Jahonda hozir polio faqat 2 mamlakatda bor: Pokiston va Afg'oniston. Pokiston rasmiylari shu haftaning o'zida 40 million bolani emlashni rejalaganlar. Ammo afsuski, avval ham bo'lganidek, polioga qarshi vaksinaga nisbatan shubha gumonlar keng tarqalgan. Peshovardan Sekundur Kermani guzorishi. Polioga qarshi kurash jabhasi. Eshikmi eshik kirishga to'g'ri keladi. Bizni qurolli erkaklar qo'riqlab borishmoqda. Polioga qarshi kurashayotgan o'nlab xodimlar jangarilar tomonidan o'ldirilgan. So'nggi yillar hujumlar kamaygan bo'lsa-da, tahdid hali ham mavjud. Yangi muammo ham bor. Koronavirus. Shu sabab polioga qarshi kurash kampaniyalari march oyida to'xtatildi. Hozir ishlar yana boshlandi. August oyida biz koronavirusdan keyin birinchi mahalliy kampaniyamizni o'tkazdik. Biz ham, mardum ham virusni yuqtirishidan qo'rqardik. Ko'p odamlar rad etishdi. Ammo endi vaziyat ancha yaxshilangan. Bu Pokiston shimolidagi Afg'oniston bilan chegaradosh Peshovar shahri. Dunyo bo'ylab polio yo'q qilinmagan 2 mamlakat ana shular. Kasallik bolalarni falj qiladi. Even before coronavirus, the campaign to eliminate polio in Pakistan. Koronavirusdan oldin ham Pokistonda polioga qarshi kurash kampaniyalari rejaga muvofiq ketmayotgandi. O'tgan 2 yil ichida sodir bo'lgan holatlarni nazarda tutgan holda rivojlanishlarni borligi seziladi. Ushbu kasallikka qarshi kurashish uchun dunyo miqyosida juda katta harakatlar qilingan, ammo bu yerda fitna nazariyalari kurashni yanada qiyinlashtirmoqda. O'tgan yil tarqalgan mana bu videoda bir erkak bolalarni ko'rsatib, ular vaksin olishdan keyin hushlaridan ketishdi deya da'vo qiladi. Bu albatta soxta va kulguli.
اما جدی عاقبت‌لرگه یتکلایده. آلمان پیشاور تشقرسدگی ساغلق کلنیکیگه هجوم قلماخته. مشمشلرگه قرش سابق اوقتوچی و روحانی کفایت الله آخنزاده کبیلر کورش ماخته. بعض آدملر املش بالالرنه اقیم قلد دیب اویلشده. بعضلر بنو خارج فتنسی دیب ایتشده. اما بز اولرنه ایشان ترمز. و اولرگه دینی آلملرنه فتوالارنه کرستب بو زرارلی ایمسلگی و شونچکی دارو ایکن نیتمز. او بالالرنه املشتن باش دارتکن آیله بلن گپلش مخته. تنگلیگ کچه یریکن اولر بزگه فلمگه آلشنه توختت دیشده. نهایت اولر واکسین تام درشگه راضی بولشده. ایرملر جده کچ قالش کن. من بو تورت یاشلی بالا کهیگه یل باشده پولیو تشخیصی قویلگن. بالا بوتونلی شل بولب قالگن. اما آزر هم شبهلر موجود. بو پولیومه یا که یوخ بلمیمن دیده باباسه. ملادن سراسم او دکترلر برچیسه یالغانچی دیده. تشقرده ایسا پولیوگه قرش کورش خادملاره محله آرالب کتشیرکن پاکستانین اوشبو کسلی که قرش کورش دوام ایتاده. سکندور کرمانی لفخصه ایده. سیز بی بی سی اوزبیک تلویزیون برنامالارن شو یلنین 7 میزان کنیدن یعنی کلگوسی دوشنبه دن باشلب هر کنی ساعت 6 ده رادیو آرقالی هم تینگلشینگیز ممکن بولد. رادیو ده 89.0 موجیگه بارب بی بی سی اوزبیک برنامالارن تینگلین. Сызландандан BBC яңгерішілін тамаша қылыяпсіз күннің бошқа қабарлары. Шымали Курио рахбары Ким Джон Ун нодати равышта Джануби Курио рахбардан ұзыр сұрады. Өткен қафта Шымали Курио харбилары Джануби Куриолік бір расмені отып өлдіргенділер. Ким Джон Ун шақси мактуб язып, бұ қадысы үзастан кечірім сұрады. Бұ шақсыны Шымали Куриодан қочайоткен адам сұфатыда ғуман қылып, денгізді отып өлдіргенділер. Икінші күндірге Американың Луисвилл шахрыда ирқчілікке қаршы намайшылар болып отмақты. Наразылік қоратанли айолының өлдірлішіге қаршы болып отмақты. Ғазабнок намайшылардың базыларды құрал бар еді, амма ұмуман намайш тин шәкілді болып отген. Чоршамбы күні расмилар қоратанли айолыны өлдірген полис зобытыге қаршы айблолар қойылмаслигіні малым қылген еділер. Франсада нашыр етіледген Шарли Эбду Хачви мәжәлләсінің Паристегі сабық офисі ташқарысыда пчақ білін құраленген шақс 2 кішіні жидді жарахатлеген. Полис ұшбу шақсын қыбыске олген. Бұ құчым бұндан 5 іл әвәл Шарли Эбду мәжәлләсі Мұхаммад пайғамбарны мазақ қылучы суратны нашыр қылгеніден соң оларның офисіге құралли құчым қылып, 12 кішіні өлдіргенлікке алақадар шақслар ұстан кетейетген махкема жарайоны вақтыда 100 берді. Olimlar Rusiyaning Siberiya hududidagi minglab yil muzlab yotgan yerlar iqlim o'zgarishi sababli erib borayotganligini aytmoqdalar. Buning oqibatida esa yer kurrasi iqlimining isishi yanada tezlashishi mumkin. Shuningdek, muzliklar erishi jarayonida havoga ko'plab miqdorda zaharli gazlar ham tarqaladi. BBC xabarnigori Steve Rosenberg o'z guzorishining ikkinchi qismida ana shu xavotirli holatga nazar tashlaydi. Сайбирияда ғалаты ішлер бөлі әпті. Мана бұлар Чурапча шахрдагі іқлім өзгарышының далалатлары. Харарат көтәріліші ақыбатыда дайыми мүзлік еріп, тұпырақ чөк боқты. Ер чөккен жойда тіпәлік вә жәрліклер, хауыз вә күллер юзай екеледі. Яйловлар кәмайып, мүшкүллік көпәеді. Иқлім өзгарышы бұй ерлерді көп муаммаларге сабаб бөлі әпті. Бұ жой 20 ел аввал тип текіс еді ва қоналға бөлгенді. Дайыми мүзлік ері атқаныдан ер чөккен. Ақыбатты енді ұчақлар ұчалмайды. Сайбириядагі бұтын башлы шахар, Якутск, дайыми мүзлік үстіге құрылген. Қазір біз ер сатқыдан 12 метр пастамыз. Чүхір ер астыда фақат тұпырақ чөке атқаны, шахарға тасыр көрсеті атқан яғаны амыл емес. Иқлім өзгәріші тасыры хам күсәтілмақта. Демәк, бұ дайыми мүзлік. Шүндәйміз? Ха, мана бұ қатланға қарасаңыз, бұталар ва от сыңяры табиы өсімліклеріні көрасыз. Дайыми мүзлік ерісе, нема біләді? Табиы өсімліклерді ұсқана газлары бар. Мүзлік ерісе, бұ газлар хаваға көтәріләді.
they can go into air. So the more the permafrost thaws. Demak, muzlik qancha ko'p erisa, havoga shuncha ko'p gaz chiqadi, shundaymi? To'ppa-to'g'ri. Olimlar ishonishicha, bu yilgi o'rmon yong'inlari Arktika markazigacha bo'lgan shimoliy hududlar doimiy muzliklarni eritdi. Bu esa yer kurrasi iqlimining isishini yanada kuchaytiradi. Ammo Churabcha shahridagi Ilyaning sayyora kelajagi haqida o'ylashga vaqti yo'q. U ko'lmaklarini yopib, katta ko'lga aylanishini to'xtatmoqchi. Aks holda uyini ham suv yutadi. Chunki bu yerda hamma uylar doimiy muzlik ustida. Yer cho'kishi oldini olmasa bo'lmaydi. Bu jahon iqlimi isishi oqibati deyishadi. Bilmayman, nimalar bo'lyapti. Bu muammoni hal qilishni bolalarimga qoldiraman, chunki men qarib qoldim. Biroq iqlim o'zgarishini jilovlab bo'lmasa, Siberiya va Ilyaning bolalarining kelajagi nima bo'ladi? Butun boshli jamoalar va ularning xo'jaligi xavf ostida. Zamin qiyofasi buzilgani, o'zgarish allaqachon boshlanganini eslatib turadi. COVID-19 pandemiyasi bizning zamonaviy hayotimizdagi ko'plab narsalarni o'zgartirib yubordi. Pandemiyadan avval ko'plar turli mamlakatlarga sayohat qilardilar. Qonalg'alar gavjum edi. Hozircha Londondagi eng yirik Heathrow qonalg'asida xavfsizlikni ta'minlash yo'lida ishlatilayotgan robotlar faoliyatiga nazar tashlaymiz. Bu robotlardan avvallari shifoxonalarda virusni yo'qotishda foydalanardilar. Lekin hozirda Londonning Heathrow qo'nalg'asining har bir shabakasida bu robotlarni har bir burchakni tozalayotganlarini ko'rasiz. Ular viruslarni o'ldiruvchi maxsus nurlardan foydalanadilar. Natijada viruslar ko'payishdan to'xtab, tarqalmaydilar. Robotlar ishini faqatgina oyna ortidan xavfsiz masofada kuzatish mumkin. Robotlar maxsus nurlanishni yoqqan ilk onlarda atrofda hatto quygan isni payqaysiz. Bu shu yerdagi jihozlar satidan taraladi. Shuning uchun hech kim kuyib qolmasligi uchun robotlar atrofida hech kim yo'qligida ishlashlari kerak. Biron shaxs bexosdan paydo bo'lmasligi uchun robotlarda maxsus payqash uskunasi ham bor. Ayni holda bu robotlar anchayin tez ishlash qobiliyatiga egalar. Robot viruslarni o'ldiradi, lekin yon atrofni tozalamaydi. Shuning uchun robot mahallini zararsizlantirganidan keyin tozalovchi farroshlarni yuborish ham lozim va ham xavfsizlikdir. Robotlar qayerlarni tozalash kerakligi avvaldan puxta o'ylab chiqilgan va belgilab berilgan. Stickers on lift buttons, wrappers on escalator. Harakatlanuvchi zinalarni, ko'plar qo'llari bilan tegadigan turli yerlardagi bosish tugmalarini va eng muhimi, aravalarning tutqichlarini tozalaydilar. Qonalg'ada shuningdek boshqa choralar ham, jumladan mos taqish, odamlarning haroratini o'lchash kabi amallar ham yo'lga qo'yilgan. Hozirda yetishmayotgan yagona narsa yo'lovchilardir. Va nihoyat, qahramon kalamush haqida yangilik. Magava ismli moyinlarni hidlab topuvchi kalamushga Kambodiyada oltin medal berdilar. Magava moyin va portlovchi uskunalarni ularda ishlatilgan kimyoviy modda hididan aniqlab topishga o'rgatilgan. U shu vaqtgacha 39 moyin va 28 portlovchi uskunani topib, zararsizlantirishga yordam bergan. Bu esa albatta har qanday tahsinga sazovor amaldir. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman.